Yaxshimisan og'aynim? Yaxshimisiz? Men Azizga uylanmoqchi bo'lgan bolaman. Lekin Azizni seni yaxshi ko'radi. Sen Azizning hayotida bor ekansan, u menga hech qachon yerga tegmaydi. Mashinang ham eski ekan, o'zing ham ancha kambag'al bola ekansan. Xolasang, men shu Malibu'ni senga sovg'a qilaman. Faqat Azizning hayotidan ketsang bo'ldi. Tanla, yo qiz yoki mashina. Nega insonlar hamma narsani pul bilan o'lchashadi? Nahotki mol dunyo sevgidan ustun. Axir biz Aziza bilan doim birga bo'lamiz deb qasam ichganmiz. Bu inson meni pulga sotiladi deb o'yladi shekilli. Men Azizani sevaman.